Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Abu Saxiy avtovokzalidan прямой Toshkent Krasnodar, Toshkent Volgograd, Toshkent Saratov, Toshkent Mariupolga ketayotgan avtobuslarimiz yetib keldi mana. Kimda kim shunday ishonchli avtobuslarda ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi nomerlarimizga telefon qilaverasizlar. Haftada 2 kun, seshanba, juma kuni soat 17:00 da yuradi. Kechki. Bir kun oldin telefon qilib joy bron qilishlari ham mumkin. Farzandi bor 5 yashar 6 yashargacha скидка lari bor. 7 yashardan 10 yashargacha взрослый olinadi, akalar. Kimda kim shunday ishonchli avtobuslarda ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilib joy bron qilaverasizlar. Manzil Ashi Abu Saxiy yangi masjid. Kirishda chap qo'lda 8-9 kassalarimizda mana bilet sotiladi. Прямой bilet olib ketaverasiz.